nimcha gapiraverasan dilfuza opani nimcha gapiraverasan dilfuza opani kanizani nimcha gapiraverasan uni nimcha gapiraverasan buni nimcha gapiraverasan deb rosa yozdinglar lichkaga e opamdan o'zimni родной tug'ishgan bitta qorindan talashib tushgan родной opam endi ota boshqa ona bir родной opamdan topolmagan mehrni dilfuza opa kelganimdan beri nima yeysiz nima ichasiz mana uni iching mana uni yeng dilfuza opa nodira opa yonimga go'shtni tashab, ilagini olib yeng menga juda ham priyatni. men rosa yig'ladim dilfuza opaga juda ham yig'ladim rahmat sizga opa jonim. shunchalik qilib shu ko'kka ko'tarib meni rosa mehmon qilyapsiz deb yig'ladim juda ham qattiq yig'ladim o'tirib olib zo'rg'a успокоить qilishdi birinchi marta umrimda odamlarni oldida yig'lab yubordim men рельно juda yam baxtliman men juda ham eng baxtli odamman bu dunyoda rahmat sizlarga hozir yotib yotib bitta ko'nglimga bitta gap kelib qoldida odamlar meni man tatuirovkalarimga qarab или oболочhkamga qarab осудит qilmanglar осуждат qilmanglar hech qachon meni o'zim bilan gaplashib ko'ringlar gaplarimni eshitib ko'ringlar tanishib ko'ringlar men bilan qanaqa odamman men hech qachon obolochkaga qarab обсуждать qilib осуждать qilmanglar meni hech qachon qalbimga quloq solinglar qalbim sizlar uchun kuylab beradi hech kimni dilini og'ritib qo'yishni xohlamayman hech kimni xafa qilib qo'yishni xohlamayman lekin ammo men bu yoqqa transseksual gomoseksualist hech kimni осуждать qilmayman ham даже o'zimga <usim> o'xshagan odamlar bilan uchrashib osh qatiq bo'lib там biror joyda o'tirib вечеринка qilib unaqa narsalarga kelmaganman iltimos menga yozmanglar как говорится men xafa qilib qo'yishni xohlamayman korona kiyib olibdi anaqa qilbopibdi этот o'zi o'zidan uz, uz, bu narsa yasab olibdi demanglar вот rossiyaga yo birorta davlatda ko'rishib qolsak boshqa davlatda işte, men sizlar bilan uchrashib gaplashib so'rashib hurmatinglarni joyiga qo'yib qo'yaman lekin ammo o'z yurtimizda святой joyda men sizlar bilan uchrashib boshqatiq qatiq bo'llmayman xafa bo'lmanglar mendan ming bor uzr mana olloh guvoh o'sha kuni kiyimni reklama qilib chiqdim gapirdim opa menga подарka qilib tashlab ketdi deb ba'zilar o'yladida там reklama qilyapti reklama uchun berib ketibdi yo'q men prosta rostdan ham kiyim zakaz qildim mana oldimdagi rustamxo'ja usmonov o'rtoqlarimiz bor edi ko'rishdi men dedim koshelyokdan olib bering dedim где то uch millionmi to'rt million bo'lar ekan olib bering deb hisoblab chiqaring so'rang so'rang nechi pul ekan desam пodarkа ekan deb chiqib ketdida de. men men juda ham menga приятно знаете men unaqa kiyimni orqasidan yugurib yuradigan buyumni orqasidan yugurib yuradigan odam emasman lekin мне было очень приятно очень мне было приятно opa keldi tortlar olib keldi qizlar keldi salondan kalla go'shtlar ko'tarib kelishdi думаете мне неприятно я самый счастливый человек как в ташкент приехала men eng baxtli odam deb hisoblayman o'zimni juda yam xursandman o'sha kiyim bergan opa ham menga aytgani yo'q reklama qilib qo'yib bering deb o'zim xursandligimni sizlar bilan bo'lishib aytdim rostdan ham xursandligim потому что отмечать qilib qo'ydim kimligini bilinglar deb а tak reklama qilib birovni birovni ana qilib qilayotganim yo'q azamatni макияжы menga yoqqani uchun men bordim ikkinchi marta ko'rib turibsizlar hech kim meni chaqirib там reklama qilib bering degani yo'q o'zim xohlab bordim yoqqani uchun meni mayda chuyda narsalar bilan juda yam baxtli qilyapsizlar bilasizlarmi opa to'rt jo'natgan kuni to'rtlarda to'rtni menga yasalgan to'rtni o'zim yedim haligi shirinliklarini korobkadagi dilfuza opaga olib bordim birgalashib hammamiz yedik juda yam xursand bo'lib ketdim qandaydir ich iç ichimdan hali hech kim hech qachon rodnoy opam bir tishlab sumalakni olib kelib ko'rib ketmagani uchun menga juda judayam приятно katta rahmat men <coughs> polaportish partish og'zimga kelgan gapni anaqa ushlab turmaydigan резко gapirib yuboradigan keyin hech narsani ichimda saqlab turadigan e, anaqa jidni ketdi gaplarni e, chidab o'tiradigan odam emasmanda e, meni iltimos qilib opa mayli e, sochigizni qilib qo'yaman tirnog'ingizni qilib qo'yaman makaj qilib qo'yaman e, men sizga bunaqa подарka qilmoqchiman или manni e, sotib o'zimga e, kerak bo'lsa sotib olganimni o'zimga yoqqan narsani qo'yib chiqaryapmanda stranitsaga menga birov pul berib reklamaga chaqirayotgani yo'q menga birov bir narsa berib e, mana qilib qo'ying yo'q men uyalaman xijolat bo'laman yo'q degani men borib e, yordamim kerak bo'lsa birortasiga qo'limdan kelsa foydam tegayotgan bo'lsa men juda ham xursandman e, pulga reklama qilyapti ekan pul olib to'playapti ekan toshkentga kelib deb unaqa gaplar gapirmanglar hech qachon men birovga hech qachon отказ ham qilolmayman yo'q bu yerga qo'ying borolmayman dema bir og'iz gap bilan E, borib kelaman или bo'lmasam chaqiraman e, e, ko'rishaman mana qayoqqa borgan bo'lsam har doim uyimga ham taklif qildim o'tirgani gaplashib men потому что ochiq oydin odammanda birovdan men звезда emasman qanaqadir или блогер masman миллионникам unaqa odam emasman men hech qachon men oddiy meni ko'rgan odamlar mana toshkentda nechi kundan beri yurgan bo'lsam meni ko'rgan odamlar biladi Me men oddiy простой oslarga o'xshagan odamman oddiy и e birovdan e, tili qisiq joyim yo'q или bir narsa olib qo'ygan joyim yo'q hech kimdan qarzim ham yo'q birovga birovni dilini ortib qo'yishdan qo'rqaman agar meni foydam tegayotgan bo'lsa jon jon deb любой момент приеду помогу meni hech kimga yomonligim yo'q men birovni yomon ham ko'rmayman hech qachon birovga jahl qilib a deb baqirolmayman ham men hammani birdek ko'raman и meni haligi unaqa haligi ko'k этот bir звезда deb o'ylamanglar oddiy odamman meni ko'rgan odamlar biladi qanaqa kiyinishini men to'g'ri kelgan kiyimni kiyib ketaman men voy aytdim qiyshayib qolibdi man aytdim qiyshayib qolibdi unaqa bo'lib qolibman bunaqa bo'lib qolibman demayman во to'g'ri kelganini birinchi ko'zimga tushganini kiyib chiqib ketaman unaqa brendi orqasidan quvlab yuradigan odam emasman oddiy odamman и e, там e, e, nima desa bo'ladi men o'zimni xursand qilib yashagim keladi shuncha qiyinchilik ko'rganimdan keyin просто baxtli xursand bo'lib yashagim keladi xolos birovni oldida выпендриваться qilib maqtanib bir narsani ko'rsatib yashashni yoqtirmayman odamni ko'ngli nozik bo'ladi deb bekorga aytmas ekanda mana o'sha kuni kiyim tashlab ketdi bilasizlarmi men osmonlarga uchib bo'lmasa pulim ko'p men bemalol o'zimga kiyim sotib olib bemalol o'zimga xohlagan narsani sotib ololaman men kelganimdan beri mashina oldim Captiva arendaga 100 dollardan kvartirada yashayapman e, sutichni. sutkasiga 100 dollardan to'lab bemalol o'zimga позволять qila olaman kiyim olishni lekin men как yosh bolada hech qachon umrimda birovdan taki приятные podarki, даже bir chihlam non там non do'rtasiga shashlik qo'yib kelib kuz meni mehmon qilib ketishyapti Juda ham xursandligimdan baxtliligimdan o'zimni yo'qotib qo'yib uyqum ham yo'qolib qoldi men hech kim emasman lekin odamlar meni juda ham anaqa уважать qilyapti xursand bo'lyapman kattakon rahmat hamma поддержка uchun juda yam katta xursandman rahmat kattakon men hmm, endi nima desa <coughs> bo'ladi naqa oddiy odammanda uh, makiyajda ko'p yurolmaydigan odamman без makiyaj yuradigan odamman uh, men haligi unaqa polaportish odamman men элитный ayol emasman unaqa выпендриваться qilib kiyinib выпендриваться qilib выпендриваться qilib narsalar брендовый narsalar kiyadigan odam emasman men oddiy qishloqqa bir